fotosintez o'simliklardagi eng muhim jarayon bo'lib unda uglevodlar sintezlanadi ya'ni unda yorug'lik natijasida yoki yorug'lik yordamida yaxshisi yorug'lik energiyasi yordamida deyman yorug'lik energiyasi yordamida ba'zi bir moddalar masalan uning yonida unga qo'shimcha ravishda suv va havodagi karbonat angidrid bilan birgalikda bir, bir, bir uglevodlar sintezlanadi yoki shakar shakar sintezlanadi bundan tashqari shakarga qo'shimcha ravishda uning yonida eng muhim mahsulot bo'lgan molekulyar kislorod hosil bo'ladi fotosintez so'zining o'ziga e'tibor bersak ham biz buni bilishimiz mumkin ya'ni yorug'lik energiyasi fotosintez uchun juda zarurligini bilishimiz mumkin so'zni o'ziga e'tibor beradigan bo'lsak foto yorug'lik degan ma'noni bildiradi sintez esa keling birinchi mana bu joyga yorug'lik deb yozib olaman sintez esa hosil qilish yoki paydo qilish degan ma'noni bildiradi demak yorug'lik energiyasi yordamida yangi modda sintezlanyapti yangi modda hosil qilinyapti mana shu modda o'simlik hayoti uchun juda katta ahamiyatga ega bo'ladi undagi turli xil vazifalarni bajarishga sarflanadi lekin eng muhimi u o'simlik uchun qolaversa o'simlikni iste'mol qiladigan hayvon yoki biz insonlar uchun asosiy energiya manbasi hisoblanadi qolaversa mana bu molekulyar kislorod ham juda katta ahamiyatga ega bu haqida gapirib o'tirishni menimcha hojati yo'q lekin molekulyar kislorod bo'lmasa tasavvur qiling atmosferada kislorod bo'lmasa biz umuman nafas ola olmaymiz biz umuman yashay olmaymiz atmosferaa umuman yer yuzida hayot bo'lmas edi kislorod yo'qmi bo'ldi tamom nafas olish ham bo'lmaydi nafas olish bo'lmasa hech kim yashay olmaydi demak mana shu kislorod bor ekan biz nafas olamiz yashaymiz hayotimizni kechiramiz lekin mana shu kislorod bo'lishi uchun o'simliklarda fotosintez jarayoni amalga oshishi kerak ho'p endi mana shu fotosintez jarayonini umumiy holatda tasvirlaganimizdan tashqari endi bu jarayonlarni ikkiga bo'lamiz albatta bu juda umumiy lekin ular ya'ni mana shu har bir jarayon ichida o'nlab reaksiyalar yotadi mana shu jarayonlarni umumiy qilib ikkita bosqichga bo'lish mumkin ulardan birinchisi yorug'lik bosqichi yoki yorug'likka bog'liq reaksiyalar yorug'likka bog'liq reaksiyalar bo'lsa ikkinchi bosqich bu kelvin sikli demak kelvin sikli ho'p endi mana bu yorug'lik yorug'likka bog'liq reaksiyalarga e'tiborimizni qaratamiz nomidan ham bilinib turibdi bu reaksiyalar ketishi uchun yorug'lik juda zarur aynan yorug'likdagi energiya hisobiga bu joydagi reaksiyalar amalga oshadi demak birinchi navbatda yorug'lik energiyasi zarur yorug'lik energiyasi uning yonida esa suv molekulasi bo'lishi shart chunki suv bu joyda elektronlarning zaxirasi vazifasini bajaradi suvning parchalanishi hisobiga elektronlar hosil bo'ladi va bu elektronlar boshqa bir yangi moddalar hosil bo'lishiga sarflanadi mana shu joyda yorug'lik energiyasi va suv o'zaro ta'sirlashishidan atf asosiy energiya zaxirasi hisoblanuvchi modda uning yonida nadf hash hosil bo'ladi nadf hash ham kuchli qaytaruvchi modda u boshqa bir moddalarni o'zini uh, elektroni bilan ta'minlab ya'ni o'zidagi vodorodni elektroni bilan chiqarib bi yuborib yonidagi moddani qaytaradi ya'ni u moddalarning oksidlovchi bo'lishiga sababchi bo'ladi uning o'zi esa shu joyda qaytaruvchi vazifasini bajaradi lekin mana shu joyda eng muhim hosil bo'ladigan mahsulot ya'ni eng muhim mahsulot bu molekulyar kislorod molekulyar kislorod suvning parchalanishidan hosil bo'ladi yuqorida ta'kidlab o'tdik suv parchalanib elektronlarni o'zidan ajratadi mana shu elektronlar hisobiga atf va ndf moddalari hosil bo'ladi lekin bu joyda kislorodning o'zi qolib ketyapti mana shunday bir nechta atamar kislorodlar o'zaro birlashib bir qancha molekulyar kislorodni hosil qiladi va mana shu joyda kislorod atmosferaga ajralib chiqib ketadi qolgan atf va nadf moddalari esa endi keyingi bosqichga o'tadi ya'ni kelvin sikliga atf nadf hash va shu joyda ularni yonida karbonat angitrit ham bo'lsa endi bu joyda yangi modda sintezlanadi ya'ni uglevod shakar mana shu shakar qanday hosil bo'ladi shakar yoki uglevod bilamiz organik modda uning tarkibida uglerod zanjiri mavjud uglerod uglerod zanjiri bo'lishi uchun ko'p miqdorda uglerod kerak demak karbonat angidrit uglerod manbasi uglerod uchun xomashyo vazifasini bajaradi mana shunday uglerodlarning bir qanchasi bir biri bilan birlashib shakar moddasini hosil qiladi atfdagi energiya ham mana shu shakardagi uglerod uglerod bog'larida jamlanadi masalan mana shu shakarning o'rnida glyukoza bo'lsa glukoza keyinchalik boshqa bir jarayonlarda energiya manbasi vazifasini bajaradi biz buni oldin ham o'rganib chiqdik keyinchalik glikoliz va boshqa boshqa jarayonlarda glyukoza parchalanishi hisobiga energiya hosil bo'ladi fotosintez bosqichida esa mana shu energi, atavdan, energiya atfdan gulukozaga o'tkaziladi glyukozada to'plangan energiya esa keyinchalik yana parchalanib atf hosil bo'lishiga sarflanadi demak mana shunday qilib fotosintez bosqichida asosiy energiya manbasi bo'lgan shakar moddalari yoki uglevodlar hosil bo'ladi